Kalem tutup kolumga iyilik bor. Yazu çizu örgetken ustoz. Esegeyimiz biz sizni köp bor. Ta'lim bergan birinchi ustoz. Behuda ketmadi qilgan mehnatlar, siz uchun yaralsin bari rohatlar. O'quvchimas sizga go'yo farzandlar. Jon fido aylagan birinchi ustoz. Bizni yetaklagan kamolat sari, bilim berganida ketmagan nari. Aylanar haqiqat bularning bari. Bilimlar chashmasi birinchi ustoz. Ko'p ozorlar bersak ham sizga, barcha bilganlaringiz o'rgatdingiz bizga. Bolada shohliklar qiladi menga deb yana boshimiz silagan ustoz. Hanus hanus sog'naman yoshlik chog'larim, deysiz bular mening o'quvchilarim. Ko'chada ko'rganda o'g'il qizlarim, qayta o'qisaydim birinchi ustoz. Bahorlar qaytadi yoshlik qaytmaydi, o'tgan bolaligim yoddan chiqmaydi. Beg'ubor damlarim kutib tursaydi, a'lo baholarni olardim ustoz. Alijon, alijon o'tdi yoshliging, ko'p beg'ubor, ko'p sho'xliklaring. Armon bo'ldi aziz maktabing. Siz ardoqda birinchi ustoz. Armon bo'ldi aziz maktabing. Siz ardoqda birinchi ustoz. Bu tabarruk izinizden ustazlar.
sen okur, uzun güzel ustazlar. Maman hayat, dersen okur, uzun güzel Xonasida bolalar kulgusi yangrar, lekin yuraklarimizga qandaydir hayajon to'lar. Bir dunyo orzular bilan kelajak sari boramiz, ammo maktabimiz seni doimo biz sog'inamiz. Xayr maktabimiz endi baringdan uchib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni har doim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi beg'ubor yoshlik chog'larni. Ulg'ayib qolgan bo'lsak ham sog'inamiz. Baringda o'sdik, ulg'aydik, ustozlar mehri bilan biz o'qish yozishni o'rgandik, qadringa endi yetamiz. Bir dunyo orzular bilan kelajak sari boramiz, ammo maktabimiz seni doimo biz sog'inamiz. Xayr maktabimiz endi baringdan uchib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni har doim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi beg'ubor yoshlik chog'larni. Ulg'ayib qolgan bo'lsak ham sog'inamiz, sog'inamiz. Xayr maktabimiz endi baringdan uchib ketamiz. Ko'zlarda yosh bilan seni har doim bizlar eslaymiz. Qaytarib bo'lmaydi endi
Assalamu alaikum, ham sinfoni aziz. Ana chand sol boz ya digari mumkin ki dorbinya tashkil kardi budim. Hamin roz be nasib kad az vaqt to soatash ham momo jam shudim. Akun mondagor restoran be murid, budagoton be shukr, hamaton sog salomat boshiton. Mana 40 sol guzashta sayin maktabda darvosh va bronda raftagi mo. Chiqatara qoldim, 10 sol mobayni ham ya digari mumkin gashtim. Ya digari ma xondan be yordo dedim, ya digari bozi ki vaqt to soat guzasht. Mana Allah kay dinim oldim, bo'y kalon bo'y shudim. Ona shudim. Bu ne? Agar raftan ham turistlar bor, ma'lumot deb mashina ishlab istod, yak sayfob mering degan, Sonya restoran mering, hamcha davom etib. Hamma ham ma'qulmi? Tadbirom yaxshi. Qanday qalmadi, kim ham? Bir kunda keldi. Barcha mashinadan ketdi. Amin, kiya qabos bo'lsa. Ki javob etadi deb. Hayatı şerdi, tüm yakın son günler. Yakın kas, yakın çiz göğü de. Malik, diğer sezonu da zavallı oldu. Yet yaksa. Thank you.
karab şu güzel künglini alsam, dil berip künlüge sevgini salsam, naz kılıp uzunge işkını aitsam, bir umur man uzun yanıda kalsam, bir umur man uzun yanıda kalsam. Bakmanı canım çırayli çırayli çırayli, bakmanı canım çırayli çırayli çırayli. Çırayli, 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 çırayli.